10 yoshlik qiz uchun 10 ta syurpriz ochamiz. Birinchi syurpriz bantikli stakan. Ikkinchi syurpriz 2 dona ruchka. Uchinchi syurpriz oynali taroq. To'rtinchi syurpriz bloknot. Beshinchi syurpriz nakleyki. Oltinchi syurpriz bu raskraska. Keyingi syurpriz esa stiker. Sakkizinchi syurpriz esa flomaster chiqdi. To'qqizinchi syurprizimizga brelokli blesk chiqdi. Va oxirgisi esa dekorativniy skotch. Keyingi qismda esa boksni birga o'raymiz.